Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari, sizlarga katta qilichimizni ko'rsatamiz. Bu suvenir holatda bo'ladi. Mana, dami kesmaydi umuman. Чехол lari кожа materialdan. Ko'rishinglar mumkin, juda ham chiroyli qilib ko'zlarni qo'yib ishlangan, ruchkasi bug'udi shoxidan. Umuman chirib yo'qolib qolmaydi. Rasmlarni tushirib, naqshlarni tushirib, o'zgacha qilib, chiroyli qilib tayyorlab qo'yganmiz. Mana bu orqasida, mana, ramkasi bor. Именной yoziladigan joyiga ajratib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib beramiz. Размер i 1 metr keladi. Чехол iga solib ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana, ilib qo'yadigan joylarini ham qilib qo'yganmiz. Hammasidan bor. Bitta layk bosib o'tib ketsanglar, xursand bo'lamiz.